Keldim. Ha, xayr o'tiribsiz. Ketdikmi? Ketdik. Nima bo'ldi? Xayolingiz topildimi? Ha, taksida qolib ketgan ekan. Yaxshi. Taksichi biz insofli ekan. Hamyoningizni qaytarib beribdi. O'zi ham chiroyli ekan. Nima dedingiz? Ha, kinoga kiramizmi? Yo'q demasdi. Kino zo'r bo'ldi. Menga yoqdi. Yana bir kelaylik. Yana kelamiz kino ko'rgani. Taksi ham kelib qolgandir, a? Ketdik. Ketdik. Laylo, Qo'yajami? bugun yana ham ochilib ketibsanmi? Bilasiz, siz uchun har doim chiroyli bo'lib yurishga harakat qilaman. Bilasanmi, jahling chiqsa yana ham shirin bo'lib ketasan. E, qachon sizga jahl qildim? Endi aytaman-da. Tinchlikmi? Nima to'xtadingiz? Boshqa taksida keta qolinglar. Men bor uzr. Benzinim tugab qoldi. Mayli, hechqisi yo'q. Boshqa taksida ketamiz. Ha, nima ham derdik? Tavba. O'zi nega u yigitni o'ylayapman? Taksimi bu? Mana shu taksi. Yaxshi qiz. Voy, Yurasizmi bugun? ha, qayerga ekan? Oqtepaga. Aha, bo'y xo'p. E? Siz bu yerda nima qilyapsiz? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Aa, yana biron joyga olib qo'yish kerakmi? Ayting, qayerga olib boray? Yuring, yo'lda ko'rsataman. Ha, bo'pti.